Hi, my name is Nav. سلام، مینین اسمم ناف. پنجابتلیده بو ینگی دیگنه. مین دنیا بویلب انسانلرگه یاردمه تیگدگین اختیرالار قلشنه یخش کورمم. شنون اوچون قول کچو بلن اشلیدگن کر یوش ماشینسنی یاردتم. بو اسکنه کرنه قولده یوشگه مجبور بولگن 70% آدمگه وقت، سو و کشنو تیجش اوچون یاردم بیرده. Men oliy o'quv yurtida muhandislikka o'qiganman. O'qishimni bitirgach, Dyson shirkatiga ishga kirdim. U yerda 3 yil ishladim. Bu yerda men ishlab chiqqan har bir uskuna jahon bo'ylab boy odamlar uchun chang yutkich ekanligini anglab yetdim. Mening ixtirolarim oddiy odamlarga yordam berishini istadim. Va ishimdan ketdim. Janubiy Hindistonga borib ishlatishga qulay, atrof muhitga zarar yetkazmaydigan va samarali ovqat pishiruvchi pechkalarni yaratdim. Qo'l kuchi bilan ishlovchi kir yuvish mashinasini yaratish g'oyasi esa qo'shni ayol bilan suhbatlarimdan so'ng keldi. Uning ismi Divya edi. Kundalik hayoti og'ir kechardi. Ovqat pishirish uchun o'tin terardi, oilasining kiyimlarini qo'lda yuvardi. Ularning hammasi belni og'ritadigan ish. U qo'llari qabarib ketgani, butun jismi og'rish haqida aytar edi. Shuning uchun men soddagina kir yuvish uskunasini yaratishga qaror qildim. Divya kir yuvish uskunasi 75% vaqtni tejaydi. Qo'lda yuvgandan ko'ra 2 barobar kamroq suv sarflaydi. Uskunaning ishlashi uchun elektr quvvati kerak emas. Qo'lda aylantirasiz. Yerimdan yasalgan, faqat ichkarisi zanglamaydigan temirdan ishlangan. 5 kilo kiyim-kechak solsa bo'ladi. 20 ta kiyimni 15-20 daqiqada yuvib beradi. Bu uskunalar Iroq va Livandagi qochqinlar lagerlaridan tortib, Ugandadagi yetimxonalargacha 6-7 mamlakatda 30 ming insonga qo'l kelmoqda. Hozirda narxlarning oshgani hammaning hayotiga ta'sir qilgan. Elektr va yoqilg'i narxlari juda ko'tarilib ketdi. Bizning kir yuvish mashinamizga talablarning 20% rivojlanayotgan mamlakatlardan keladi. O'tgan hafta bir ayol qo'ng'iroq qilib, haftasiga kir yuvish markazida $60 sarflashini aytdi. Boshqa bunga qurbim yetmaydi dedi. Bizning kir yuvadigan uskunamizdan birini yuborishni so'radi. Hozirda ushbu mashinaning narxi $150, lekin narxini taxminan $30 tushirish uchun harakat qilyapmiz. Men odamlarga yordami tegadigan loyihalar ustida ishlashni davom ettirishni istayman.